Navbatdagi uyimiz Sergeli rayonida joylashgan. Ikki xonali uyimiz Sergeli 6Ada. Mana, ko'rishingiz mumkin, bu yoq zal. Bu yoqda koridor kelyapti. Asosiy kirish qismimiz va санузел imiz. Санузел imiz совмещенный. Uyimizning holati a'lo darajada. Планировка si смежная. Bu yoqda shunaqa ota-onalar xonasi, евроремонт обои yopishtirilgan. Uyimizning lokatsiyasi juda ham zo'r. Aytib o'tganimdek, o'sha Sergeli 6da shundoqqina moshina bozori ro'parasida joylashgan. Mana, ko'rishingiz mumkin. Moshina bozorining ro'parasida. Umumiy maydoni 50 kvadrat. Bu yoqda oshxonasi. Oshxonasida ham встроенный mebellari qolyapti. Ko'rishingiz mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, uyimizning narxi 49 ming dollar. Uyimizda кирпич. Agar kimga videomiz yoqqan bo'lsa, bizlardan uzoqlashmang, tanishinglarga yuborib qo'yishinglar mumkin bo'ladi. Arzon uy qidirayotgan tanishinglarga yuborib qo'yinglar, o'rtoqlar. Xayr, sog' bo'linglar.